بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muhtaram İslam Uz portali muxlislari. Alloh haq subhanahu va taolo barchalarimizga oylar sultoni, poklanish, mag'firat va rahmat oyini muborak qilsin. Ushbu oy tom ma'noda barchalarimiz uchun poklanish, iymonlarimiz mustahkam bo'ladigan, ibodatlarimiz komil bo'ladigan oy bo'lishligini barchalarimizga nasib aylasin. Shu maqsadda Islom uz portali tomonidan dinni kimdan o'rganaylik rukni ostida turkum suhbatlarni boshlamoqchimiz. Shu maqsadda studiyamizga marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining peshqadam shogirdlaridan Imom Buxoriy nomidagi Islom instituti katta o'qituvchisi Zufarjon domla Shosalimovni taklif qilganmiz. Domla, xush kelibsiz. Alaykum assalom. Domla, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda diniy mavzuda gapiradiganlar ko'payib ketmoqda. Masalan, so'nggi paytlarda Ahli Sunna val Jamoani asrlar osha ergashib kelingan aqidaviy mazhab imomlari fiqhi mazhab imomlarini yomon otliq qilish, ular haqida nojoiz gaplarni gapiradiganlar va ana shularni gaplarini eshitib olib, har xil gaplarni tarqatib yurgan yoshlarimiz ham yo'q emas. Ayniqsa, umuman diniy bilimdan bexabar bo'lgan, hatto oddiy alifbo kitobini o'qishni ham bilmaydigan yoshlarimiz o'zaro Maturidiy degan firqa bor ekan. Ash'ariylar degan adashgan toifalar bor ekan. Biz bilmas ekanmiz. Domla, shular o'zi qanaqa firqa degan yomon salbiy ma'nodagi savollarni bizga berib murojaat qilmoqdalar. Muhammad ibn Sirin rahmatullohi alayhi aytganlaridek, "Inna hadzal ilma din, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Ana shu zotni ushbu nasihatlarga amal qillaroq biz sizga hozirgi kunda mana shu mavzulardagi masalalarni, diniy mavzudagi bilimlarni, ma'lumotlarni kimdan olishimiz kerak degan savol bilan yo'llanmoqchimiz. Salomat bo'lsinlar, domla, juda katta muhim, katta ahamiyatga ega bo'lgan muammoni, dolzarb muammoni ko'tardingiz. Alloh sizni salomat saqlasin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد الصادق الوعد الأمين أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت بقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما بو bugungi kunimizda juda ham katta muammo biz musulmon jamiyatini boshiga turli xil musibatlarni jalb qilishlikdagi asosiy rol o'ynaydigan muammolardan biri hisoblanadi. Endi bu savolga to'g'ridan to'g'ri javob berishdan avval muammoni asl ildiziga men e'tibor qaratmoqchiman. Chunki bir kasal bo'ladigan bo'lsa, badanga bir yara chiqdi deylik masalan, u yarani ustidan davolagandan ko'ra uni ichida ko'zga ko'rinmaydigan yashirinib turgan ildiziga to'g'ridan to'g'ri shifo yo'naltirilsa, davolansa, u tezroq tuzaladi. Ehtimol ustidagi yarasi ketib, ichidagi qolgan ildizi sababli u keyin yana undan ham kattaroq bo'lib chiqar. Shuning uchun biz muammoni ayni o'zi bizni ko'zimizga ko'ringan tarafiga emas, uni ildiziga bolta urishga harakat qilaylik. Buning uchun boshqa bir misolni keltirishni joiz deb bildim. Xo'p, bozorga kirdingiz. Bir narsa xarid qilmoqchisiz.
u narsani o'lchaydigan asbob bor. Xo'p, kilosini, vaznini, uni og'irligi bo'lsin yoki bo'lmasam qachon o'pishib yetilgan, o'tib ketmaganmi, yangimi, yo eskimi, hokazo kabi masalan o'lchaydigan asbob bor. Ana shu asbob o'zi buzuq bo'lsa, unda o'lchashligimizdan bizga ne foyda? Demak, mana bizga turli xil xabar keladi. Gohida yaxshi xabar, gohida yomon xabar. O'sha xabarni yaxshi yoki yomonligini o'zini tekshirishdan avval uni tekshiruvchi asbob bu bizni aqlimiz. Shu aql o'zi buzuq bo'lsa, unda buni tekshirgandan ne foyda? Muammo mana shu yerda. Xo'p, aqlimiz buzuqmi degan savol tug'iladi unda. Bu savolni biz boshqacharoq yechaylik. Aqlni biz buzilgan deymiz. Buzuq demaymiz. Buzilgan ataylab. Oxirgi 100 yil ichida musulmon ommasida bu dunyo bo'yicha katta miqyosda shu muammo boshlandi. O'zimizga qaytadigan bo'lsak, juda ko'pchilik oilalarda demak, farzand tug'iladi. Bog'cha yoshigacha, bog'chaga chiqqanda ham, bog'chadan keyin maktabga chiqqanda ham, to maktabni bitirguncha deyarlik na oilada, na ko'chada, na o'sha tarbiyaviy muassasalarda din haqida ma'lumot olmaydi. Ya'niki o'z-o'zidan o'sha kishida, o'sha shaxsda diniy bo'shliq paydo bo'ladi o'z-o'zidan. Uyda na ota-onasi bu haqda unga ma'lumot bermasa. Xo'p, ko'chada unga o'sha kattalar bunga biror bir odob berishda mas'ul bo'lganlar bu borada odobga chaqirishmasa, yo'inki maktabda yoki bog'chada o'sha tarbiyachilar, murabbiylar, ustozlar bu haqda qayg'urishmasa. Demak, bola maktabni bitirdi. Endi nima qiladi? Tabiiyki, jamiyat ichiga kirgandan keyin jamiyat ichida turli xil qatlamlar bor. Shu jumladan diniy qatlam ham bor. Qaysidir bir hayotini chegarasida o'sha diniy qatlam bilan ham u to'qnash keladi. Ma'rakalarda, to'y hashamlarda, yig'inlarda, hokazo kabi joylarda, qo'ni-qo'shnilikchilikda, demak u mana shu diniy qatlam bilan ham to'qnash keladi. Va o'z-o'zidan oz ma'lumot bo'lsa ham o'sha diniy qatlamdan diniy ma'lumot oladi. Diniy qadriyatlarimiz har xil ma'noda, har xil ma'nolar. Mana shu uchun nikohda qatnashadi, janozada qatnashadi. Ana shunda endi imom domlalarimiz va'zlar qilishadi, ma'ruzalar aytishadi. Mana shundan uzuq yuluq bo'lsa ham u qandaydir ma'lumot oladi. Demak, undagi shakllangan diniy ma'lumot mana shunaqa uzuq yuluq ma'lumotlar asosida bo'ladi. Endi bu tabiiy jarayondagi olgan uni diniy ma'lumotlari. G'ayri tabiiy yo'l bilancha to'g'ridan to'g'ri internetni masalan men ko'zda tutyapman. Ana shu internet orqali olinadigan ma'lumotlar. Ular bilan ham unda diniy tushuncha shakllanadi. O'z-o'zidan mana shu tushunchalarimiz bizga huquq bermaydi. Diniy masala, oyat bo'lsin, hadis bo'lsin, yo'yinki bularni sharhlagan ulamolar bo'lsin, ular haqida tafakkur qilishimizga. Chunki bu noto'g'ri tafakkur, noto'g'ri tushuncha bo'ladi. Mana shuning uchun bu oxirgi 100 yil ichida musulmon jamiyatiga kiritilgan ba'zi bir tushunchalar, dunyo qarashlar, hokazo kabi holatlar bu biz to'g'ridan-to'g'ri aqlimizga tegishli narsalar. Mana shu narsani biz to'g'rilab olishimiz kerak. Muhim nuqta mana shunda. Avvalo, ya'niki kasalni ildizi mana shu yerda. Bizni tushunchamiz biroz Qur'on va sunnatdan va Qur'on va sunnatga bog'liq bo'lgan imomlarimizdan, ulamolarimizdan uzilganligimizda. Qur'on va sunnatga ular yaqinroq bizdan ko'ra. Ham zamon jihatidan, ham amal jihatidan. Shuning uchun biz ularni so'zini tushunish uchun avval ularni tushunchasini tushunishimiz kerak. Ular qanday tushunishgan, qanday tafakkur qilishgan, narsalarga qanday baho berishgan, qanday nazar solishgan. O'sha narsalarni tushunishimiz kerak avval. Undan keyin ularni so'zlariga quloq tutsak, o'shanda inshaalloh to'g'ri yo'nalishda bo'lib, ularni so'zlarini to'g'ri tushunadigan bo'lamiz. Endi savolga o'tadigan bo'lsak, xo'p, buning uchun Nabiy alayhisolatu vasallamni bizga bergan o'g'itlari
u kishini hadis shariflarini chuqurroq o'rganadigan bo'lsak, ko'p narsalarga amin bo'lamiz. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumoga payg'ambar alayhisolatu vasallam nasihat qilib aytadilar. Ibn Umar, dinaka dinak, innahu lahmuka va damuk. Fanzur amman ta'khuz, khuz anil ladina istaqamu va la ta'khuz anil ladina malu. Ey Umarning o'g'li, diningga ehtiyot bo'l, diningga ehtiyot bo'l. Chunki bu sening go'shting va qoningdir. Kimdan olayotganingga nazar qil. Istiqomatda bo'lganlardan ol va moil bo'lganlardan olma, dedilar. Mana shu buyuk nabaviy o'g'it. Mana shuni biz chuqurroq agar tahlil qilib o'rganib chiqadigan bo'lsak, demak, katta bir ma'nolarni o'zimizda mujassam qilamiz. Yuqorida aytganimizdek, bu 100 yil ichida biz ajdodlarimiz qadriyatlaridan deyarli barchasini yo'qotdik. Ana shularni qayta tiklash uchun biz ularni tushunganlaridek tushunishlikka harakat qilishimiz kerak, urinishimiz kerak. Endi ular odatda qanday tushunishgan? Mana shu narsani jarayonini bir o'rgansak, hadis sharifni chuqur tahlil qilishdan avval. Shunda masalaga ancha oydinlik kiradi. Yuqorida men aytdim, tug'ilgan farzandni tug'ilganidan boshlab to jamiyati ichiga to'laqonli bir shaxs sifatida kirib, ular bilan aralashib muomala qiladigan holatga kelguncha bo'lgan jarayonda deyarli diniy ma'lumotlarga duch kelmay bola shaxs bo'lib o'sib yetilib chiqadi. Ajdodlarimiz qanday bo'lgan? Imom Buxoriy rahimahullohni o'zlari, yana boshqa ko'plab ajdodlarimizning tarixini o'rganadigan bo'lsak, barchalarida bir narsaga guvoh bo'lamiz. Tamyiz yoshi bizda, demak, dinda 6-7 yoshni tamyiz yoshi deyiladi. Mana shu yoshga yetgandan boshlab go'daklarni jamoat namoziga olib chiqishlik masalalari. Bu Imom Buxoriy rahimahullohning o'zlaridan rivoyat qilingan va yana boshqa ko'plab ulug'larimiz, ajdodlarimizdan ham xuddi shunday gaplar rivoyat bo'lgan. Bomdodga azon aytmasdan avval onalari turg'izib, tahorat qildirib, kiyintirib qo'yar ekanlar. Tabiiyki, Imom Buxoriy rahimahulloh otadan yosh yetim qolganlar. Uyda erkak kishi yo'q. Onalari eshik tagida poylab turib, birorta kishini, demak, o'tayotganlik sharpasini ko'rsalar yoki eshitsalar, eshik tirqishidan itarib sekin chiqarib qo'yar ekanlar. Uni tashqarida ko'chada kelayotgan kishi ko'rishi bilan, demak, tushunadi, uyda erkagi yo'q ekan. Bu bolakayni masjidga oborib olib keladigan. Demak, meni zimmamga, menga omonat ekan bu degan tushunchani ko'rishi bilan shu narsani his qilgan. Va shu bilan yur bolam deb oldiga solib masjidga oborib olib kelgan. Namozdan keyin yana qaytarib eshigini tagiga qo'yib ketadi. Onasi ham shuni eshigini tagida poylab kutib turadi shuni. Demak, buni Imom Buxoriy rahimahullohning onasini o'zi o'ylab topgan masala emas. Bu o'sha paytda Buxoroda butun ajdodlarimiz urfga aylangan odati bo'lgan. Imom Buxoriy rahimahullohning onasi o'zining ajdodlarini iziga ergashgan xolos bu borada. Mahalla ko'yda uyda erkagi bo'lmasa vahli o'sha nojo'ya holat bilan vafot etganmi yoki safarga chiqqanmi, turli xil holat bilan uyda erkagi bo'lmasa, demak, onalarimiz, momolarimiz shu yo'sinda farzandlarini tarbiya qilish kerak ekan. Ya'ni biz bu yerda aytmoqchi bo'lganimiz, qarang, bola hali esini tanimasdan turib jamoat namozini taniyapti. Masjid nimaligini, namozxon nimaligini, namoz nimaligini, uyda qanday tarbiya ko'rar ekan endi. Ular juda vahli erta maktabga chiqishadi. Maktabda qanday ta'lim ko'rishar ekan? Ya'ni biz bilan ajdodlarimizning tushunchasi o'rtasida yer bilan osmonchalik farq bo'lganligini men ko'rsatmoqchiman. Bugungi kunda oz sonli kishilardagina bunaqa tarbiya bor. Ya'niki ham uyda ota-onasidan, ham o'sha ustozlaridan diniy ma'lumotni to ulg'ayguncha oladigan shaxslar bizda bugungi kunda juda ham kam. Hattoki arab olamida ham kam bu narsa. Ana shuning uchun ham biz bilan ajdodlarimiz o'rtasida diniy tushuncha haqida yer bilan osmonchalik katta jar bor. Biz mana shu jarni to'ldirishimiz kerak. Shuning uchun ular tushungandek tushunishga harakat qilishimiz kerak.
keling ana endi yana shu hadis sharifga qaytamizda shu hadisni chuqurroq tahlil qilib o'rganaylik. Avvalo har bir lug'atda u xoh arab tili bo'lsin, xoh o'zbek tili bo'lsin, xoh boshqa lug'at bo'lsin, uning so'zlarida ikkita narsa bor. Haqiqat va majoz bor. Xuddi shuningdek arab tili ham mana shunga boy. Arab tilida balog'at fani bor. So'zlarni haqiqati va majoziga bo'ladi. Haqiqat undan siz haqiqatni tushunasiz, majozdan majozni tushunasiz. Nima deganda bu deyilsa, eng oddiy so'z o'zimizni o'zbek tilida ham shu narsa bor. Bugun kun ravshan, ochiq dedik. Bu masala kundek ochiq ravshan dedik. Demak, ikkita aslida bir-biriga mutlaqo aloqasi bo'lmagan so'zlarda bir-biriga aloqador jihatli so'zlarni ishlatyapmiz. Bir xil so'zlarni. Kun ochiq, kundek ochiq degan gaplar masalan. Bir xil so'z bu ko'rinadi. Lekin haqiqat va majozini olib qaraydigan bo'lsak, yer bilan osmonchalik bir-biridan farq qiladi ma'noda. Birinchisida bugun kun ochiq deyapmiz, ya'niki quyosh porlab, charaqlab, nur sochib turibdi. Unda hech qanaqa bulut yo'q. Quyoshni to'sadigan, nurini to'sadigan degan ma'noni o'z aksida etadi. Ikkinchisi esa kunga umuman aloqasi yo'q masala. Bu masala mana shu quyosh nur ochiq sochib turgandek, ochiq ravshan bo'lgandek, demak bu ishda ham, bu masalada ham chigallik joyi yo'q. Mavhum joyi yo'q, noma'lum joyi yo'q. Hammasi ravshan, aniq, tiniq degan ma'noni anglatadi. Demak, qarang, biri haqiqat, ikkinchisi majoz bo'ldi. Ya'ni kun ochiq deganimiz bu so'zni haqiqati. Bu masala kundek ochiq degani esa bu majoz. Ana shu porlab turgan quyoshdan majoz bo'lyapti bu. Xuddi shunaqa narsa bu hadis shariflarda ham, oyat kalimalarda ham haqiqat va majoz degan narsalar bor. Ayni mana shu hadis sharifda ham shu narsa qo'llanilgan. Payg'ambar alayhi vasallam diniga ehtiyot bo'lyaptilar. Nima uchun? Chunki din insonda to'g'risi ham, noto'g'risi ham bo'lishi mumkinligiga bunga ishora bor. Demak, biz to'g'risini olishlikka, undan to'g'ri xulosa chiqarib, to'g'ri amal qilishlikka buyurilganmiz. Noto'g'ri bo'lsa ham u din deylar ekan, ammo u qabul bo'lmaydigan din bo'lar ekan. Ertaga o'zimiz javobgarlikka tortilganda uyalib xijolat qilar ekanmiz. Demak, endi bizni vazifamiz dinni to'g'risi bilan noto'g'risini ajratish. Buning uchun yana hadisda davom etamiz. Innahu lahmuka va damuk. Bu din sening go'shting va qoning. Ana biz haligi maqsadimizga yetib keldik, balog'at faniga. Din qandoq qilib go'sht va qon bo'lishi mumkin? So'zni agar haqiqatini qaraydigan bo'lsak, demak, haqiqatidan izlasak biz noto'g'ri yo'nalishga ketyapmiz. Demak, payg'ambar aleyhissalom bu so'zda haqiqatni iroda qilmadilar, balki majozni iroda qildilar. Din hech qachon go'sht va qon bo'lishi mumkin emas. Ammo go'sht va qondek ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Uning uchun qanday tahlil qilamiz? Keyingi jarayonda payg'ambar aleyhissalom kimdan olayotganingga nazar qildidilar. Ya'ni diniy ma'lumotlarni kimdan olayapsan? Shunga yaxshilab qaragin dedilar. Istiqomatda yurganlardan olgin. Haqdan og'ib burilib qolganlardan olmagin dedilar. Buni go'sht va qonga nima aloqasi bor? Ma'lumki, balog'at fanida tashbih bo'limi bor. U tashbihda mushabbah, mushabbah bihi va vajhu shabah degan narsa bo'ladi. Bizga madrasada shunday ta'lim berilgan. Demak, uni arab tili bilan masalan solishtiradigan bo'lsak, Zaydun kal asad deyiladi. Zayd sher kabidir deyiladi. Agar buni so'zni haqiqatidan iroda qilinyapti deb aytadigan bo'lsak, demak, Zayd suratan sherga o'xshaydi degan ma'no kelib chiqadi. Sher bilan Zaydni qo'yib qo'ysa, ikkalasi bitta degan ma'no kelib chiqadi. Lekin bu voqelikka to'g'ri kelmaydi. Chunki Zayd inson, sher hayvon, yirtqich hayvon. U ikkisini yonma-yon qo'yib qo'yganda birorta bir jihati o'xshamaydi. Na yuz tuzilishi, na gavda tuzilishi, na qo'l oyog'i, na boshqa narsalar, hech qayeri o'xshamaydi. Demak, bu yerda haqiqat iroda qilinmayapti. Demak, bu yerda majoz iroda qilinyapti. Zayd bilan
sherni o'rtasini bog'lab turadigan bir-biriga o'xshash jihat taraf bor. Mana bunda Zayd mushabbah bihi mushabbah bo'ldi, Asad mushabbah bihi bo'ldi. Ikkisini o'rtasida esa vajhu shabahni topish kerak. Odatda, demak, sher shijoatli bo'ladi, jasur bo'ladi, qo'rqmas bo'ladi, hokazo kabi sifatlarga ega bo'ladi. Demak, biz mana shu tarafdan qaraydigan bo'lsak, bu sifatlarda Zayd sherga o'xshaydi desak, mana shunda to'g'ri bo'ladi. Sher bilan Zaydni o'rtasidagi bog'lovchi vajhu shabahi bu mana shu jasorat, qo'rqmaslik, shijoat va hokazo kabi sifatlarni jamlanishi. Mana shunda Zaydni sherga o'xshatilsa, demak majozan hisoblanadi va bu to'g'ri bo'ladi. Ana hadis sharifda ham payg'ambar azizussalom majozan go'sht va qonga o'xshatyaptilar. Nima uchun? Chunki biz iste'mol qiladigan taomdan badanimizdagi go'sht va qonimiz tarkib topadi. Qanaqa taom qabul qilyapmiz? Yaxshi, to'g'ri taom qabul qilyapmizmi? Yo, noto'g'ri taom qabul qilyapmizmi? Agar unda bugungi kunda til bilan aytganda bir infeksiyasi bor, virusi bor va hokazo kabi bir taomni qabul qiladigan bo'lsak, tanovul qiladigan bo'lsak, demak o'sha narsa infeksiya yoki virus bizning badanimizga singib ketadi va o'zimizda turli xil kasalliklarni, nojo'ya dardlarni keltirib chiqaradi. To'g'ri taomni tanovul qiladigan bo'lsak, demak bundan biz omonda qolamiz. Ana shu narsaga demak o'xshatilyapti. Diniy ma'lumotlarni biz qanday buzilgan holatda, infeksiyasi bor, virusi bor holatda qabul qilyapmizmi yoki uni to'g'rimi? Ana payg'ambar azizussalom shunga e'tibor beradilar. Ya'ni taomdan bizni go'sht va qonimiz tarkib topgani kabi oladigan ma'lumotlarimizdan bizni dinimiz tarkib topadi. Shuning uchun kimdan olishga biz nazar solishlik mas'uliyati bizga demak e'tibor qilishimiz kerak. Bu mas'uliyat bizga yuklatilgan javobgarligi. Harom taom yeydigan bo'lsak, hadis sharifda payg'ambar alayhisolam ayyuma lahmin nabata min suhtin fan-nar awla bihi dedilar. A'azanallohu kullana min zalik. Qaysiki bir go'sht haromdan tarkib topar ekan, uni poklashga olov haqlidir dedilar. Barchamizni Alloh o'zi bundan asrasin. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallam go'shtni haloldan va haromdan tarkib topishligini bu yerda ochiq-oydin aytdilar. Dinimizda, dinimiz ham xuddi shunday. O'sha oladigan ma'lumotlarimiz bilan bizda mujassam bo'ladi. Ana shuning uchun biz kimlardan olyapmiz? O'shalarga nazar solishligimiz kerak. Ular to'g'ri yo'lda yurgan kishilarmi? Payg'ambar alayhisolam kimdan olayotganingga nazar sol. Haqda qoim bo'lgan, istiqomatda yurganlardan oldidilar. Demak, biz haq va istiqomat degan so'zlarni tushunishimiz kerak. Haqdan og'ib qolgan, moyil bo'lib qolgan, burilib qolganlarnidan ulardan olmagin dedilar. Demak, ularda diniy ma'lumot bo'lishi mumkin, ammo o'zi amal qilmaydi degani bu. Shuning uchun ular haqdan moyil bo'lgan kishilar hisoblanadi. Ma'lumotni bilgani bilan o'zi amal qilmagandan keyin demak undan olinmas ekan. Agar o'sha o'zi amal qilmaydigan kishilardan ma'lumot olinsa nima bo'ladi deilsa, kasalni yana davom ettiramiz biz. Biz ham amal qilmaydigan bo'lib chiqamiz. Holbuki din unga amal qilinishga beriladigan. Mana shuning uchun bu nabaviy o'g'itni biz juda ham chuqur tushunishligimiz kerak, teran tushunishligimiz kerak. Ajdodlarimiz bu narsani juda ham to'liq yaxshi teran tushunishgan. Bizda esa mana shu jarlik bo'shliq sababli eng oddiy sodda holatlarni ham to'g'ri tushuna olmay, to'g'ri tahlil qila olmay qolamiz. Bu borada shuning uchun ham siz so'zingizni boshida to'g'ri ogohlantirdingiz. Tobiinlardan Muhammad ibn Sirin rahimahullohdan ham shu rivoyat qilingan, shuningdek tabi'a tobiinlardan Abdulloh ibn Muborak rahimahumallohlardan ham ayni mana shu ma'noda inna hazal ilma va fi riwaya inna hazal isnad dinun fanzuru amman ta'khuzun dinakum. Bu ilm, boshqa bir rivoyatda bu isnod ilmi dindir. Uni kimdan olayotganingizga nazar soling deyishgan. Bu borada so'zimizni eng oxirida
İmam Ahmed ibn Hanbal rahimahulloh bilan o'sha davrdagi fitna boshi o'rtasidagi bo'lib o'tgan ba'zi bir mulohazani eslab o'tishni joiz deb bildik. Xalifa huzuriga chaqirtiradida Ahmed ibn Hanbal rahimahullohni. Mana bu Ibn Duat deydi. Bu Ibn Duat o'sha Qur'on maxluqdir degan fitnani boshi hisoblanadi. O'sha paytdagi o'zining zamonasidagi xalifani ham boshini aylantirib, ularda ham mana shu fitnani tarqalishiga sababchi turtki bo'lgan eng asosiy fitna boshi shu. Shunda xalifa aytadi, mana bu Ibn Duat sen bilan gaplashmoqchi deydi. Mavzu ma'lum. Shunda Imom Ahmed ibn Hanbal bu mavzuni boshlanmasdanoq yakun yasab qo'ya qoladilar. كيف اكلم من لم اره على باب عالم قط dedilar. Men birorta bir olimning ostonasida uni hech ko'rmagan kishi bilan qanday gaplashaman dedilar. Ustozi noma'lum. Kimligi noma'lum. Albatta. Ko'ryapsizmi? Birorta bir mashhur ham ilmi bilan, ham taqvosi bilan o'z zamonasida mashhur bo'lgan birorta bir olimni etagini tutmagan. Ma'lum bir uzoq muddatda ulardan ilm olmagan kishi bilan hattoki gaplashishni ham istamadilar. Bir eshitib ko'raychi, balkim yaxshi gap gapirar demadilar. Endi bizchi, biz qanday o'zimizni tutishimiz kerak? Biz shularga axir ergashishimiz kerak emasmi? Imom Malik rahimahullohni Andalusda mazhablarini tarqatgan birgina shogirdlari bor. Bu kishining minglab, 10 minglab shogirdlari bo'lgan. Lekin birgina mana shu shogirdlari Andalusda Maliki mazhabni tarqalib ketishiga sabab bo'lgan deyishadi ustozlarimiz. Yahyo ibn Yahyo al-Andalusiy degan mashhur kishi. Mana shu inson Imom Malik rahimahullohning huzurlarida 20 yil ta'lim olgan ekanlar. 20 yil Biz tezroq bir 4 yilda bir madrasani oliygohni bitirsak-da, diplomni olib tezroq bir minbarga chiqib ketsak, odamlarni oldiga chiqib ketsak degan tashvishni yoshlarda ko'p ko'ramiz. Lekin ular 20 yil ta'lim olgan. Va bu odatiy holat bo'lgan, bitta u shaxs uchun emas. O'sha davr, o'sha jarayon uchun, hamma uchun odatiy holat bo'lgan. 20 yil, 40 yil, 50 yillab bitta shayxda ta'lim olishlik, bitta ustozni etagini tutishlik. Ammo shu bilan kifoyalanmadi u kishi. 20 yil o'qib, Imom Malik rahimahullohdan barcha ilmlarini o'zlashtirgandan keyin darrov uylariga shoshilib ketganlari yo'q, balki yana Madinada qoldilar. Bir yil muddat mobaynida Imom Malik rahimahullohni xatti-harakatlarini o'rgandilar. U kishi qanday turadi, qanday o'tiradi, qanday yotadi, qanday yeydi, qanday dars beradi, odamlar bilan qanday muomala qiladi va hokazo hamma holatlarini o'ta diqqat bilan, o'ta sinchkovlik bilan o'rgandi. Qiladigan ishi faqat shu nazorat qilish, kuzatish, faqat kuzatib o'tiradi. Va shuni butun Imom Malik rahimahullohning siymolarini o'zida mujassam qildi. Mana shu kuzatish natijasida. Va shu bilan bir yil to'liq muddat o'tgandan keyin ustozi bilan xayrlashib Andalusiyaga ketdi va o'sha yerda Maliki mazhabni tarqalishdagi eng asosiy yetakchi imomlardan bo'lib yetishib chiqdi. So'zimizni yakunida bu borada Imom Buxoriy rahimahullohni o'zini Jami'us Sahihlarida qilgan ishlaridan bittasini misol qilib keltiramiz. Imom Buxoriy rahimahulloh Jami'us Sahihda juda bir ajoyib ish qilgan. O'z zamonasida hech kim qilmagan uslubda kitob yozgan. Hammani lol qoldirganligi mana shu uslubida bo'ladi. Hech qaysi bir muhaddis tutmagan yo'lni tutgan. Lekin muhimi hozir bizga u emas. U ham o'z o'rnida juda muhim masala, lekin hozir biz biroz bundan burilamiz. Ma'lumki, Imom Buxoriy rahimahulloh hadis kitobini yozishda o'zini fiqhiy raylarini, tushunchalarini bayon qilgan. Buni boblarning sarlavhalarida bayon qilgan. Endi mana shu har bir bobdagi sarlavha bu Imom Buxoriy rahimahullohning o'zini ijtihodi, fiqhiy qarashi, tushunchasi, ra'yi hisoblanadi. Ammo boblarni ostida ko'p o'rinda keladigan ta'liqotlar. Ular nima? Imom Buxoriy rahimahulloh kitobida
foydasi yo'q bo'lgan, maqsadsiz bo'lgan birorta bir narsani yozmagan. O'zi u paytlarda ajdodlarimizning holati o'zi shu edi. Kitoblariga foydasi yo'q biror bir narsani kirgizishmagan ular. Albatta katta bir hikmat bilan, katta bir maqsadni qasd qilib o'sha narsani kitoblariga kiritishgan. Shu jumladan Imom Buxoriy rahimahulloh ham ikkita katta buyuk narsani qasd qilib o'sha ta'liqni kitobiga kirgizadi. Garchi u ta'liqlar o'zini Jami Sahihini ta'rif etishdagi shartiga to'g'ri kelmasa ham. Unda boshqa narsani qasd qilganligi sababidan shu narsa bo'ladi. Bu ikkita maqsad qaysi? Deyilsa, birinchisi Imom Buxoriy rahimahulloh u ta'liqni keltirishda yuqoridagi sarlavhaga e'tibor qaratadi. Bu fikrda men bitta o'zim yolg'iz emasman degani. Mandan oldin deb o'sha ta'liqda kimlarni zikr qiladi? Va qala Malik. Malik bunday dedi. Va qala Qatada. Qatada bunday dedi. Va qala Nafi' dedi. Va yurva an ibn Umar deb va yuzkar va hokazo kabi so'zlar bilan o'sha yerda shunday rivoyat qilinadi, shunday zikr qilinadi falonchidan degan so'zlar bilan u yerda gap boshlab ketadi. Ya'ni mandan oldin bu fikrlarni bizdan oldingi mana shu ulug'larimiz ham aytgan degan narsaga ishora qiladi. Bu fikrda men yolg'iz emasman deb. Ikkinchisi juda ham katta buyuk ahamiyatga ega. Din u ibtido qilish emas, yangilik paydo qilish emas. Din bu eskilarga, ajdodlarimizga ergashish ekanligini ko'rsatish. Imom Buxoriy rahimahulloh bundan o'zi mustasno emasligini ming mujtahid bo'lgan taqdirda ham u avvalgi ajdodlarga ergashayotganligini isbotlash uchun, ko'rsatib qo'yish uchun shu ta'liqlarni keltirgan. O'z-o'zidan mana ko'rinib turibdiki, ajdodlarimiz, xususan o'sha davrlardagi yashab ijod qilgan ulug'larimiz, bu fiqh borasida bo'lsin faqihlarimiz, hadis borasidagi muhaddislarimiz bo'lsin, aqida borasidagi mutakallimlar bo'lsin, hokazolar hech qachon ular yangi bid'at paydo qilishmagan. Uslub yangilangan xolos. Xuddiki Imom Buxoriy rahimahulloh o'zini zamonasida yangi uslubni paydo qilgani kabi, ular ham yangi uslublarni keltirishgan, lekin bu uslub bilan ular avvalgilardan ajrab qolishmagan, balki avvalgilarga ergashishgan. Din ergashishdan iborat. Biz shuning uchun bilishimiz kerak. Nimani? Avvalo har qanday ma'lumotni tarqalayotgan paytda bu ma'lumot kimlardan kelyapti? Aniq tiniq shaxslar bo'lishi kerak. Hozirgi bu tarqalayotgan ma'lumotlarning aksariyati noma'lum, noaniq shaxslar orqali tarqaladi. Biz ularni kim tarqayotganligini ham hattoki bilmaymiz. Lekin gapni ko'tarib yuraveramiz. Biz musulmonlarga yarashmaydi bu holat. Tasdiqlanmagan gaplarni hali u yerga, hali bu yerga ko'tarib yurish bizga munosib emas. Shuning uchun avvalo aytuvchisini kimligini aniqlashimiz kerak. U aniq bo'lgandan keyin o'zi shu gaplarni u gapirishlikka haqlimi, haqli emasmi? Ana uni ham biz bilishimiz kerak. Undan keyin uni gapini keyin eshitsak bo'ladi. Bo'lmasam Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahullohni qilgan ishlarini qilishimiz kerak. Tanimaymizmi? Gapini ham hattoki eshitmasligimiz kerak. Kishi o'zidan avvalgi xalq ichida mashhur bo'lgan ilm va taqvoda hammani hurmatiga sazovor bo'lgan shaxslardan ta'lim olgan bo'lishi kerak. Uni faqat etta-betta ko'rib qolib yoki bir marta, ikki marta suhbatlash bilan unga shogird bo'lib qolmaydi. Ana Yahyo ibn Yahyo kabi Imom Malikdan olinganlar kabi uzoq yillar mobaynida o'sha shayxni etagini mahkam tutgan bo'lishi kerak. Shuning uchun hattoki rivoyatlarda shunday jarayonlar bor. Masalan, ishonchli kishilardan ba'zilari bir-biriga xilof rivoyat qilib qoldi. Misol uchun mana shu Imom Malikning shogirdlari deylik, chunki bular muhaddisan bo'lishgan, faqih bo'lishigidan birga hadislar rivoyat qilishgan. Buni boshqa muhaddislardan ham misolini qilsak bo'ladi. Aytaylik, Imom Malikning ikkita shogirdi bir-biriga xilof rivoyat qilyapti. Demak, biz mantiqan bilamizki, shu ikkitasidan bittasi haq. Imom Malik hech qachon ikkita gap gapirmagan, bitta gap gapirgan.
Ama şogirdlerden ikide gap geliyapti. Ustozim bundoq dedi, menga hadisni bundoq rivoyat qildi deb. Demak, ikkita shogird bir-biriga teskari rivoyat qilyapti. Bu yerda qaysi biridir xato qilganligini biz bilyapmiz, ammo qaysi biri? Ikkalasi ham agar o'rganib chiqadigan bo'lsak, ikkalasi ham ishonchli, yuqori martabali shaxslar ekanligi ayon bo'ladi. Mana shunda muhaddislar bitta eng oson yo'lni ham tutishgan, ulardan rivoyatni qabul qilishdi. Ayyuhum aksaru suhbatan li shayxihi degan mavzuni o'rtaga qo'yishadi. Qaysi birlari mana shu ikkita raviydan qaysi birlari o'zining shayxiga ko'proq shogirdlik qilgan? O'shalarni ham hattoki o'rganib chiqishgan. Biroq faqat dars jarayonlarida shogirdlik qilgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi shogird esa darsdan tashqari ham alohida ustozi bilan shayxi bilan birga hamroh bo'lib safarlarda ham boshqa joylarda ham birga yurib ko'p unga shogirdlik qilgan bo'lish ehtimoli bo'ladi shunda. Demak, ozgina shogirdlik qilgandan ko'ra ko'proq shogirdlik qilganning rivoyati bu yerda ustun bo'lib chiqadi. Garchi ikkalasi ham ishonchli kishilardan bo'lsa ham. Biz mana shularga ham e'tibor beraylik. Bizning ajdodlarimiz bu borada juda ko'p narsalarga e'tiborli, diqqatli bo'lishgan. Biz hozir eng oddiy sodda narsalarni ham hattoki o'zimiz farqlay olmaydigan darajaga borib qoldik.